Bularni 15 etib beramiz. 15 ming so'mdan. Yaxshisi 18 ming so'm bo'ldi. Bu nashavati? Ha, bu nashvanda 15 ming so'm. Bu Xalandekda turgan nashavat emasmi bu? O'zimiz местный nokdan. Avvalgi nashvatidan. Necha so'm ekan bu? 15 ming so'm. Mango. Necha so'm ekan mango? Mangolar оптом 20 ming so'm donasi. Donasi 20 ming so'mdan. Оптом bahosini? Оптом 18 etib beramiz. 18 ming so'mdan. Yana kivilar bor ekan bu yerda. Kivilar nechadan? Kivilar 50 ming so'm. 50 ming so'mdan. Местный limonlar bor ekan. Limonlar 60 ming so'm. 2 ming so'm. Kishmish 12 ming so'm. Bu turk mevzusi bilan nechadan bo'ldi? Rizamatlar 20 ming so'm. Ya bu limonlar? Lime limon. Lami 18 so'm bor ekanda. Necha so'm ekan buni? Paket uchun. 60 ming so'm. Yana obunachilar, hamma narsa bor ekan bu yerda. Necha kilo chiqadi bo'lishi shuniki? Chiqadi 2,5 kilo. 2,5 kilodan og'irroq bu. Yine obunachilar, kelaverasizlar, xudo xohlasa. Uzum aka. 20 ming so'm ekan. Donasi 20 ming so'mmi? To'chalar arzon. Pishgan buni yana. To'chalar arzon berasizlar shunda. Bo'ldi. Magazin Hazorasp Bekon bozorida yana telefon nomerlari ham yozilib turibdi. Pomidorlar 3 ming so'mdan. 3 ming so'mdan. Shiyqobi merkez müdürü доставка si bor. Bor. Hazorasp bo'ylab Karvak yo'l ustlari. boraverasizlar bu yerga. To'chalar arzon etib berasan shunda, Mashirbek. Boy, bu xudo xohlasa kelsinlar. Beraman de. Beraman. Qo'shman beraman de. Qo'shpon beraman. Boy. Xudo xohlasa ayt nomeringni aytib o'yga. 99'dan 596 71. 10 ming so'mdan. Ming so'mdan, 8 ming so'm. Mana bu enjir shaftolilar. Birisini olib ekan shaftolini chetdagini, u kattasi, yo'q, orqasini. O, shalilini, kattasini ko'rsating qay. Ina, ko'rdingizmi bonachilar, kattaligini. Necha so'm ekan bu? 12 ming so'm. 12 ming so'm. Ko'p To'chalari bo'lsa beramiz. Arzon berasiz to'chalari. 10 beramiz ko'p. 10 berasiz. 10 narsalar ko'p, ko'p Kerak- bo'lsa 10 beramiz. Kerak olmon nechadan? Kerak olma 6 ming so'm. 5 atib beraman. Kelaverasizlar. Yuqoridan bor ana shaftollarimiz. To'chalari arzon berasizlar. 10 atib beramiz. Kilo 12 sotilib turibdi. Bular 8 ming so'm bo'ldi. 8 ming so'mdan bo'ldi. Bino bo'lsa 15 ming so'm. Uzumlar yana 20 ming so'mdan. Bu nodam o'zimi bu? Turkman o'zimi bu? Xurmoni degani. Xurmonimi? Ha. 20 ming so'mdan. Yarashtirib ham beriladi. Kishmish o'zim nechadan bu kishmish? Kishmish 12. 12 dan. Nashotilar? Nashotilar 15 ming so'm. Obunachilar, kelaverasizlar. Yana оптом yana kelib turibman. Shu odam ham оптом tushib yuraman shu. Ayt nomeringni aytib aka. 95 085 53 23. Quronboy ekan keldik. Yine pomidor nechadan bo'ldi, Quronboy? Bular ящик ka 3, Ящик ka 3 ming so'mdan. kilo 3,5. Kilo 3,5dan. Bu lampochka pomidorlar nechadan? Ящик ka 3800. 3800 dan. Kelaverasizlar obunachilar yana. Ko'p mashina. Оптом yana kelib turibman. Quronboy murojaat qilaverasizlar. Доставка bo'ladi, Quronboy. Ha, 100 kilo so'm. Boraverasizlar, to'g'ri. Boraveramiz. Telefon nomerini aytib bering. 99 319 22 16. 25 dan ber. 25 dan. Yana bu Bular 10 dan. 10 noda o'zim bu. Charas uzum. Charas o'zimi? Bu kishmish uzum? Kishmish uzum. 12 dan. 12 dan. Qizili 10 ming so'mga teshilar. O'sha qatori bilan 10 ming so'mdan ekan. 10 ming so'm. Yana bu oq shaftoli. 15 ming so'm. Bu 15 ming so'm. Mazalimi ya bu? Tamam, oqshab. 15 ming so'm ekan. Yana obunachilar, kelaverasizlar, yana hamma xilli bor ekan bu yerda shaftolilarning. Yangi shaftoli nechadan bo'ldi? 8 ming so'm ber. To'chalar arzon berasan. Tamam, xudo Доставка xohlasa. bo'ladi. Доставка bor. Xorazm bo'ylabmi yo Hazorasp bo'ylabmi? Hazorasp bo'ladi. Ayt nomeringni aytib ber. 88 dan Ha? 856 60 86. 13 ming so'm. Bular 13 ming Ha, so'm. kilomi? Ava. Kilo 13 ming Beshdan so'mdan. berdik. Bu 5 ming so'mdan. Ava. To'chalar arzon berasizlar shunda. Yarashtirib beramiz. Ha. Bular 4 ming so'mdan. Badriylar. Bular 5 ming so'm. Bu duzlamoq bu. Ava. Ha. Bular 3 ming so'm. 3 ming so'mdan. Pomidorlar. Kelaverasizlar obunachilar yana. Dushanbesi hamma doniydi. Kelaverasizlar yana dushanba bo'lsa mashinada tushadi. O'zi yo'q ekan. Odamga foydasi katta ekan buni ana. Bular 5 ming so'mdan. Katta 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 katta. Limonlar nechadan bo'ldi? Местный da. 60 dan. Yana укроп lar ham bor ekan bu yerda. 5 mingdan katta пачка. Navsi bu? Ha, ko'rsating qaring. Ishi turishi 5 ming so'm bo'ladimi? Ha, 10 ming so'm ikkisi. Yana arzon bahoda. Yana burchlar ham bor ekan. Burchlar nechadan bo'ldi? 25 20 dan kilosi ajjilari. Vojilari 20 ming so'm kilodan. Qizil sarlar 30 dan. 3,5 mi? Birinchi teri. To'chalar arzon etib berasizlar. Havanga solib 3 dan beramiz. Оптом yana kelib turibman obunachilar yana. Kelaverasizlar. Singlim, доставка bo'ladimi sizlarda? Havang aytsalar bo'ladi. 10 Nerachali? 10 yosh hamma yeri. 10 15 Xorazm bo'ylab. Havang. Ayt nomeringni aytib ber. 88lik. 923 97 67. Obunachilar, Hazorasp Bekon bozoridan kelaverasizlar, xudo xohlasa. Arzon bahoda olasalar. 3 kilosi 10 ming so'm. Ne o alma bu? Kelbek alma mı bu? Kelbek almasa ekan. 3 kilosi 10 ming so'm ekan. Yine. Kelaverasizlar. Almalar ko'p tushgan bu. Yine. Yana obunachilar, xudo xohlasa kelaverasizlar. Hazrat do'kon bozoridan. Yine. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.